hurmatli ota-onalar, hamda bilimga chanqoq, zukko, topog'on bolajonlar. Karantin davrida uyda zerikib qolmayapsizlarmi? Mashg'ulotlarni muntazam ravishda bajarib boryapsizlarmi? Barakalla, bolajonlar, bugungi onlayn mashg'ulotimizga tayyormisizlar? Unday bo'lsa, boshladik. Bolajonlar, bugun haftamizning qaysi kuni? Barakalla, bugun haftamizning 5-chi kuni, juma. Bolajonlar, hafta kunlarini, yil fasllarini muntazam ravishda takrorlab turibsizmi? Tog'in esingizdan chiqib qolmasin. Bolajonlar, bugun men sizlarga vulqon haqida mashg'ulot o'tib bermoqchiman. Bolajonlar, men sizlarga vulqon haqida so'zlab bermoqchiman. Vulqon neft va tabiiy gazning qorishmasidan hosil bo'lgan moddalardir. Chuqurlikda joylashgan qaynab turgan suyuqlik katta bosim ostida yer postini ko'tarib, yerdan otilib chiqadi va tog' hosil qiladi. Yerdan otilib chiqqan suyuqlikni lava deb aytiladi. Bu lava suyuqligi juda ham issiq, qaynoq bo'ladi. Bolajonlar, lava suyuqligi sovigach, katta-katta toshlarga aylanib qoladi. Bugun sizlar bilan applikatsiya mashg'ulotini o'tib bermoqchiman. Biz bugun vulqon yasaymiz rangli qog'ozlardan. Men buni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Bizga rangli qog'ozlar kerak bo'ladi. Mana bunday oq qog'oz va rangli qog'ozlar kerak bo'ladi. Men mana bunday qilib tog' shaklini qirqib oldim. Va chetlarini yelimlab chiqamiz. Uni oq qog'ozimizga yaxshilab yopishtiramiz. Va mana bunday rangdagi qog'ozlardan qirqish yo'li bilan vulqonni lavasini yasab olamiz. Mana bolajonlar, qizil, sariq hamda olov rangli qog'ozlarni qirqib oldim. Endi buni yelimlab chiqamiz. Va mana bunday qilib lavani otilishini hosil qilamiz. Bolajonlar, biz bilamizki, lava otilib chiqqanda mana shunday ko'rinishda bo'ladi va undan albatta toshlar ham otilib chiqadi. Mana bunday ramkadan toshlarni qilib olamiz qirqib. Mana bolajonlar, vulqonimiz o'xshayaptimi? Mana bolajonlar, men yasagan applikatsiyaga qarangchi, o'xshaptimi? Buni rangli qog'ozlardan yasadik. Siz ham ota-onangiz bilan birgalikda uyingizda buni yasab qo'ying. Va albatta, rangli qalamlardan, mo'y qalamlardan hamda akvarellardan ham foydalanib, vulqon rasmini chizsangiz ham bo'ladi. Bolajonlar, endi men sizlarni diqqatingizga mana bu kompyuterga qaratmoqchiman. Biz bu kompyuterda vulqon otilishini tomosha qilib olamiz. Thank you.
orqali vulqonni qanday otilishini kuzatib oldik. Endi biz sizlar bilan ilm, fan va tabiat markazimizda tajriba o'tkazmoqchimiz. Vulqonni qanday otilishini hozir birgalikda tajriba qilib o'tkazamiz. Sizlar uni kuzatib boring. Uchun bizga kerak bo'ladi mana bunday tova va bo'sh stakan. Suv kerak bo'ladi. Oddiy mana bunday iste'mol sodasi hamda idish yuvadigan gel kerak bo'ladi. Mana bunday uksus va mana bunday rangdan foydalanamiz. Eng avvalo stakanga biz suvni quyib olamiz. Va bunga gel qo'shamiz. Ozginagina gel qo'shamiz bunga. Gelni yaxshilab suvga aralashtiramiz. Bundan so'ng mana bu iste'mol sodasidan 2-3 qoshiq solib olamiz. Va yaxshilab aralashtiramiz. Endi biz bunga biroz rang qo'shamiz. Biz lavan rangini chiqarishimiz uchun mana bunday rangdan foydalanamiz. Mana bolajon. Endi biz bunga mana bunday uksusni qo'shamiz. Yaxshilab diqqat bilan kuzatib turing. Ana bolajon, ko'rdingizmi? Lava ham xuddi mana shunday otilib chiqadi. Bu tajribani albatta ota-onangiz va kattalar yordamida birgalikda qiling. Tajribamizdan so'ng albatta qo'llarimizni mana bunday salfetkalarga yaxshilab artamiz. Bolajonlar, qo'llaringizni har yarim soatda sovunlab, yaxshilab ishqalab yuvib turibsizmi? Barakalla bolajonlar. Bolajonlar, bugungi mashg'ulotim sizlarga yoqdimi? Yoqqan bo'lsa, keyingi mashg'ulotlarimizda uchrashguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, sog' bo'ling.